Alaykum. Uyingizni oldida gaz, suv, svet, kanalizatsiyadan muammosi bo'lmasa, mazzami hurmatli obunachilarim, bitta shunaqangi joy topib qo'ydim. Mana o'sha joy. Manzil qayerda deysizmi? Manzil Farg'ona shahar, Shakar qishloq machiti yaqinida. Shu yerdan o'na gumbazi ko'rinib turibdi. Bu tomonga yurib chiqadigan bo'lsangiz, o'sha Shakar qishloq machitiga chiqasiz. Bu tomondan yurib chiqadigan bo'lsangiz, Jannat mazoriga chiqib ketsangiz bo'ladi. Eni 20 metr, uzuni 30 metr, 6 sotixdan iborat. Shu yerda tepada do'stlar 10 mingtadan oshiqroq pishig'ish bor ekan. Shuni devorga ter beramiz deb aytishyapti uy egalari va shu yerga bitta chiroylikgina darvoza qilib qo'yishar ekan. Endi qolgan ishlarni o'zingiz qilib olasiz. Gazi, suvi, sveti, kanalizatsiyasidan umuman muammo yo'q. Kadastr hujjatlari notariusga tayyor. Maktablar, bog'chalar, magazin, apteka, poliklinika, bekatlar machitga yaqin. Mahallani bitta aylantirib ko'rsatib qo'yadi operator. Mahallaga ham bitta e'tibor bering. Mahalla 100% asfalt bilan qoplangan. Endi qarang, bu yerga darvoza qo'yiladigan bo'lsa, bemalol bu yerga bitta ikkita mashina sig'adi. 4 burchak chorsi joy. Kimga qiziq, Farg'ona shaharida eng zo'r lokatsiyasidan shunaqangi 6 sotiq 5 xona uyga fundament quyilgan, eng asosiysi podushkalari bilan birgalikda qurib bitkazilgan joy zarur bo'ladigan bo'lsa, hozirroq pastdagi raqamlarga bog'lanasiz va ushbu xonadonda bitta qo'ldan xarid qilishlaringiz mumkin. Shunchaki ushbu joy egalariga asl uy joy savdodan ko'rib, sizni bezovta qilyapmiz desalaring, sizlarga chegirma ham qilib berishlari mumkin. Yana undan tashqari bu tomondan bemalol baqa qarab turib imorat solsangiz bo'ladi yoki-da besetka, ziloniy zona, basseynlarda qilib o'zingizga chiroyli qilib moslasangiz bo'ladi. Ko'rishingiz mumkin, 4 burchak holatdagi chorsi joy zudlik bilan sotuvga chiqyapti. Bu tomonda endi o'sha hojatxona va o'sha tandir o'choqqa joy qilib qo'yishgan ekan. Vremenga bemalol buni buzib tashlasangiz bo'laveradi do'stlar. Yoqayotgan bo'lsa like tugmasini bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yishni esdan chiqarmanglar. Eng asosiysi bu joyda do'stlar sizlarning nomlaringga joy egalari notariusda o'tkazib berishadi. Bemalol notariusda pulini sanab bersalaring bo'laveradi. Xo'p, manzillarni yana bir karra eslatib o'tishga harakat qilaman. Farg'ona shahar hokimiyatidan o'tib kelganimizda Shakar qishloq machiti bor do'stlar. Shu yerdan to'g'ri ichkariga kirganimizda mahallani ichida aholini o'rtasida 6 sotiq 5 xona uyga fundament quyilgan ushbu yer uchastkamiz zudlik bilan sotuvga chiqyapti. Kichkina xatolari yoki nuqsonlari bo'lgan bo'lsa, to'g'ri tushunasizlar. Video yoqqan bo'lsa albatta like tugmasini bosib, shunaqangi joy yoqtirayotgan do'stingizga, tanishingizga, qarindoshingizga shundoqqina jo'natib qo'yishni unutmang. Narxi 55 ming dollar baho so'ralyapti. Albatta o'tib beradigan joyi bor. Do'stlar, yoqqan bo'lsa, mana pastga uy egalari telefon raqamlarini qo'yib qo'yapman. Bemalol bog'lanib, gaplashib, savdolashishga harakat qilishlaringiz mumkin. Undan tashqari, kichkinagina mehnatimizni qo'llab-quvvatlash maqsadida like tugmasini bosib, kanalga obuna bo'lishni unutmaymiz. Keyingi yangi videogacha xayr, o'zlaringni ehtiyot qilinglar.